Manena Dostlar Captiva Suriyalı 2011 yılda ishlab chiqarilgan navbatdagi Captiva mashinasini ko'rsatib o'tamiz. Balonlar normal yumshoqdan 18-20 ta balonlar. Bo'lish kerak. Yon tomonidan ko'rinishlarni ko'rdik. 660 nomerda. Manena Dostlar Captiva Suriyalı uchun 2013-2014 Captiva 3-ni 4 qilingan variantda. Ko'rinishi Bizim görüp durmak bilmemle toplam 1000 lir aydı. Ömür yıta pagana var emkiyen filtre böyle rada. Diyen olur ki reyini verir. Diyen. Ortak sonu ki bugün işler bana. Orta diyen kudur hotlar. Nasıl bakın da balık var. Hocam. Akşam aşın onu hotlarını gördük. Çiftler, görüşlerini görüyoruz. Yapın bir de. Onlar da nasıl diyen nasıl söyle. Büyüm de. Moriden. Videoya. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Do'stlar, ikkinchi ro'yxatga kirishimizga start berilgan 100 dona biletlarimiz bilet narxi 500 rubldan. Glavniy prizimizga keladigan bo'lsak, muzlatgich, ikkinchi o'ringa gaz plita va uchinchi o'ringa kiriyotgan mashina. Undan tashqari 5 ming rubllik konvertlarimiz bor. Umumiy hisobda sovg'alarimiz soni 8 dona. Bu degani 100 kishidan 8 kishi sovg'ali bo'ladi, 10 kishidan 1 kishi deyarli sovg'ali bo'ladi degan. Agar kimda-kim bilet olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, ekraningizda paydo bo'lgan Sberbank yoki Uzcard kart raqamlarimizga pul o'tkazib, chekani WhatsAppdan tashlab qo'ysalaringiz, biz sizlarga albatta biletlaringizni rasmiylashtirib beramiz do'stlar. Shoshilamiz, biletlarimiz soni tobora kam qolmoqda. Biz videoni davom etamiz. Mana do'stlar, Captiva Suriyalılar 2011 yılda ishlab chiqarilgan navbatdagi Captiva mashinasini ko'rsatib o'tamiz. Balonlar normal yumshoqqina, 18lik diska balonlar. Qo'qsonam, bitta ko'rsatsangiz ozroqdan. Joy qisqaligi uchun yana ozroqdan ko'rsata olmadim. Eshik afsha qismlarini ko'rib turibmiz. Poligimiz yo'q ekan. Chexol o'ziniki. Bar o'rnatilgan audio sistemalar ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Yurgan masofalarni hozir egasidan so'rab bilib olamiz. Xo'p. Ana 67887 km ekan yurgani. Tex pasporti bor ekan. Tex pasportida manaki Captiva yengil bunu rakamsız okmalı için edipti. Yaxşı. Mana. Oldum 67.068 şunca ekan. Aha halol yurgan pravi ekan. Lükle bor mana. Hop. Turgan maşın. Öz izlik ha bir kol. Bir kol avto maşina. Yoqsinlardan ko'rinish shunqa bo'lmagan. Bu poliklari bormi aka yo yo'qmi? Poligi yo'q uyda ham. Poligi yo'q, poli qo'yib olish kerak. Yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rdik. 660 nomerda. Nomerlar ham normal. Pastida. Zapaskalar o'z o'rnida. Bu metan peta hech narsa o'rnatilmaganmi? Benzinda da faqat. Benzinda yuribdi. 3-chi qator o'rindiqlarini ko'rinishlari. Yaxshi. Benzinda yurgan bo'lsa, tembuli. Kraskasi qanday ekan aka? Bir tomchi kraskasi. Hamma taraf top toza. Bir tomchi kraskasi yo'q. Qayerdan mashinasi bu? Denovda o'ziniki. Narxi qancha aytyapsiz? 15 ming deyapsiz savdo. Ha, 15 ming deyapsiz. Endi kelishlar. Bugun savdo bo'ldimi hali yo'qmi? 130 ga bermadim. 130 ga bermadingiz. Ya'ni 13 ming atrofida bermadingiz. Variant kelishasiz? Variantga yo'q. Bartergacha biror tomosha. Barter bo'lsa bo'ladi. Qanaqa mashinalar? Farqi yo'q. O'zimizda mashinalar shaldi. Gentra, Cobalt, Nexia farqi yo'q. Barterga kelishaveradi. Telefon raqamlaringizni aytib qo'ying. 99lik 711 88 99 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasiz sizlarga. Mana do'stlar, Captiva so'raganlar uchun Captiva 2014 yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pastadagi 4 qilingani. Captiva 3 4 qilingan. Son taraflardan ko'rinishlarini ko'rib o'tyapmiz avtomashinani. Hop. Motorlar hammasi. Motor bunda 3-2, 2-4 qanaqa bo'ladi? 3-2 mi, 2-4 mi motor bularda? 2-4 bo'ladi. 2-4 atmosferali motor adashmasam, mana yon taraf ko'rinishi. Balonlar, yumshoq balonlar va 18lik diska balonlar taqilgan. Balon ko'rinishi normal, sustenada. Salonchi ko'rinishiga kelsak, mana eshik afishka qismlari. Yurgan ko'rsatayapti aka. Bo'ldi, yurganini mana. Kirmaylik, ko'rsat. Birdan yurganini ko'rib ketaylik. Hop, 56539 km yurgan ekan mana, ko'rinib turibdi video davomida ham.
Salon chiqishimizga kelsak, poliglarimiz bor, normal. Bor, ishqilib bor. Chexol mana bunaqasidan ham qo'yilgan. Tepada lyuk bor albatta, video registrator bor, magic artul o'rnatilgan. Bu yerni ko'rsataveraylik. Xo'p, avtomat korobka, albatta barlar bor. Avtosistemalari ko'rinishlarini ko'rib o'tyapmiz. Bu yerga telefonlar o'rnatadigan maxsus joylar. Bu yerda ham bor ekan. Joyi bu tarafda ham bor ekan. Ikki tarafda ham qo'yilgan. Oldi qismida ko'rish kerak bo'lgan narsalar shular. Orqa qismga o'tamiz. Bu tonirovkaga ruxsati bormi ekan ukam? Mana orqa taraf eshik yopishga qismlari, orqada ham xuddi shu holat, poligimiz ham bor, ichki hol ham bor. Nu tonirovka ruxsati bormi buni? Tonirovka ruxsati bor. Bor a? Shunga qilingan tonirovkaga ruxsatlari bor. Benzinda yuribdi. Mana benzin yuribdi ekan. Orqa qator o'rindiqlarini ko'rinishlari mana. Hech qanday metan, gaz, hech narsa o'rnatilmagan a? Yaxshi, benzinda yurgan mashina. 18 ming deyapti. Narxi 18 ming aytib turibsiz a? Kraskasi qanday ekan aka? Yo'q. Kraskalar toza hamon joyi. Variantga, barterga kelishsa bo'laveradimi? Faqat naqdga. Faqat naqdga. Qayerdagi mashina? Denovda o'ziniki. Telefon raqamlar? 90 kodi bilan 645 09 90 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasiz sizlarga. Mana yana do'stlar Captiva so'raganlar uchun 2013-2014 Captiva 3-ni 4 qilingan variantidan. Old qismlaridan, yon taraflaridan ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Rangi mokri asfalt svetidagi. Demak, shunaqaroq sveti. Xo'p, balonlar, yumshoq balonlar taqilgan, 18 lik diska balonlar. Shuni ko'rib o'raylik aka. Salon ichki qismiga keladigan bo'lsak, mana eshik yopishga qismlari BMW X6 dizaynida salon ichki qismi bezab chiqilgan deyapti mana rollari ko'rinishi. Xo'p, bar avtomat karoka, audio sistemalar ko'rinishini ko'rib turamiz. Yurganini 90 ming deb aytishdi. Yo'q, men reklama qilyapman. Egasi aniki, narovda turibdi. Ana. 13-ga 14 ekan yilam aka. 13-ga 14 yurgani 90 ming. Lyuk bor albatta. Xo'p, metan ustanovka qilingan deyap. Shunkalar bor, tonirovka bor. Xo'p, anaqa pardalar bor yoqib qo'yishgan. Parda uje kerak ham yo'q, chunki tonirovka bo'lgandan keyin pardani umuman aloqasi yo'q bu yerda. Xo'p, mana ko'rib tursizlar, maydagina monitorcha ham qo'yilgan. Boya aytib o'tgandek, BMW dizaynida bezab chiqilgan edi, mana ega qaranglar. Ichki qismlar ko'rinishi normal. Orqa tarafda xo'p, mana orqaga bu yerga metan o'rnatilgan. Shuning uchun 3-chi qator stenalari olib tashlangan deymizmi, yo'q deymizmi, shundayroq. Ana roqda kegas. Mana yon qismlaridan ko'rinishlar Captiva. Xo'p. Yaxshi. Narxi amonat qilaylik. Narxi 18 ming deyishdimi? Tonirovkaga ruxsati bormi? Bor. Tonirovkaga bora ruxsati bo'lmasdi. Narx qancha edi? Oldim aka hammasi. Narx qancha edi? 190 aytib turibsiz. Variant bor bunga ham? 10 ming bo'lsa variant bor. 10 ming bo'lsa qolganini variantga ham kelishsa bo'laveradi. Denovniki boyagini beringlar. 97 lik 350 0002 ni beringlar. Yodlab oldik ha. Mana Peugeot degan mashinalarda to'raganlarga, akalarga mana bunaqasidan chiqibdi. O'zi bozorga kamdan-kam chiqadigan mashinalardan bu ham. Ko'rsatib yuboramiz hozir qanaqaliklarini. Xo'p, bu odam tashish uchun mo'ljallanganmi yo yukmi? Ha, gruzovoy, yuk tashish uchun. Mana eshik yopishga qismlari, bo'yoqlarini, ko'rinishlari. Xo'p, yo bismillah, yurgani 20162 mi? 20201 mingmi bu? 201622 bo'lsa kerak, 201622. Pioner mana tafovatlari ekan. Mana bu yuk tashish uchun mo'ljallangan orqa qismlarni ko'rish. Orqasini hozir nari tarafdan yana bir ko'rsatib yuboraman. Salon ichki qismini bir ko'rsatdim. Haydovchi uchun normal qulaygina o'tib turibdi. Hozir orqasiga o'tib ko'rsatamiz. Xo'p, mana yon taraflaridan ko'rinishlari mashina. Orqa qismi. Mana yuk uchun mo'ljallangan mashina. Normal. Bo'ldi, hozir chiqaramiz. Buni aha. Yili nechchi buni?
97-yil. Yili 97-yil. Bunga menimcha kraskasi muhim emas. Menimcha to'g'rimi? Kraskasi menimcha bularga muhim emas. Narxi qancha bo'lyapti? Dizel motor, ha? Ha, necha motor bularda? 100 ga 6.5 mingda. Va yuk ko'tarishi qancha o'zi? Bu qancha yuk bo'ladi? 1.5 tonna. Dokumentda yanmi? Dokumentda 1.5. Dokumentda 1.5. O'zi undan ko'p ham oladi unda. Dokumentda 1.5. Narxi qancha bo'lgan? Narxini 60 deyapti. 60 aytilyapti. Qayerda mashinasi? Angor. Angor tumanlik. 60 aytilar. Bugun qanchaga bermadingiz? Savdo bo'lgan bo'lsa. 45 million narx qildi. Bermay turibsiz. Ha, bermadim. Variantchi, variant. Varianti ham bo'ladi. Bo'laverar. Boshdan qancha bo'lsa? Boshdan shu 20 mi, 30 mi? 25 ta bo'lsa bo'ladi. Ha, boshdan 20, 25 ta variant. Ha, mol bo'lsa ham almashtirib sa qo'yga hammasiga. Ularga zo'rda bu yuk tashishga. Ha, shunda yaxshi ekan yuk tashishga. Telefon raqam necha ekan? 99lik 182 1078 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Navbatdagi Captiva avtomashinamiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Yon qismlaridan ko'rinishlari. Balon holati kelsak, balonlar jichigina qattiqroq balonlar ekan, 18lik diska balonlar o'rnatilgan. Salonni bitta ko'rsataylik. Ha, eshik yopishga qismlarini ko'rib turibmiz. Poligimiz bor. Chexol o'zinikimi? Yo, mana bunaqa o'rnatilgan. Chexolda yurgan qancha ekan aka? 112 000 yurgan. Audio sistemalarimizni ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Avtomat korobkadagi variantidan. Ha, bar o'rnatilgan. Lyuk bor. Orqa qismini ko'ramiz. Qaysini? Shunga bo'lmagan. Orqa qismining ko'rinishlari mana. Orqada ham xuddi shotlat. Ha, bu tonirovka bor ekan. Tonirovka ruxsati bormi? Tonirovka ruxsati yo'q. Orqada metan shunarsa o'rnatilgan, propan o'rnatilgan. Tashqari. Hozir ko'rib o'tinglar buni. Ha, yaxshi. Orqasiga propan o'rnatilgan deyishadi. Mana tabletka propandan o'rnatilgan ekan. Yaxshi. Mana orqada yotib turibdi, 3-chi qator o'rindiqlari tikki qilib olsa bo'ladi. Yana qo'shimcha, yoki yotib turganda qo'shimcha bagaj sifatida foydalanaveramiz. Yaxshi mashinani holatlarini ko'rdik. Aka, buning kraskasi qanday ekan? Bitta kirlosi kraskasi bor. Shofer taraf kirlosida kraskasi bor. Qolgan tomoni toza. Narxi qancha aytyapsiz uni? 120 million deyapti. 120 million aytib turibsiz. Qayerda mashinasi edi? Denovda. Denovda o'ziniki. Bugun savdo bo'ldimi? Bermaganingizdek. Ha, savdo, har xil savdo bo'lyapti. Oxirgi so'ragan qancha bo'ldi? 108.5. 108.5 ga bermaysiz. Variantga kelishasizmi? Variantga qancha vaqt qilasiz? Ну, endi farqi yo'q variantga-da, misol uchun, balki 3 oy, balki 1 yil, balki 6 oy. 1 oy, 1.5 oylarga bo'lsa. Ha, yetmay qolgan, unda kutsangiz bo'ladi. 1 oy. Birorta mashinaga bartergacha. Barteriga kelishsa bo'laveradi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 91lik 511 91 99 99 49. Ha, bo'ldi aka. Mana shu 91 49. Qo'ng'iroq qilasizlar aka. Mana mashinani yon qismini yana bir ko'rinishi. Kraskasi tozadir, faqat mana shu shofer tomonidagi grillarda ozgina kraska bor ekan. Qolgan joyi toza.